yaxshi uylangan bir yosh abdulloh ibodatga berilgan yigit edi uylanish yoshiga yetishi bilan otasi amir ibn os uni uylantirib qo'ydi kelin obro'li oiladan chiroyli qiz edi ammo uning nasl nasabli ekani ham chiroyli ekani ham abdullohning hayotida biror bir o'zgarish yasamadi kechalari soatlarcha quron o'qir namoz o'qir har kuni ro'za tutar edi nikohlanganiga bir oy o'tganiga qaramay kelin bu uyda xuddi mehmonday yashar eri bilan birga bo'lolmas edi o'g'lining tabiatini juda yaxshi bilgan amir bir kuni kelinidan hol so'radi o'g'lim bilan hayoting qanday o'tyapti qizim turmushing yaxshimi kelin o'zidan hol so'rashganidan xursand bo'ldi chuqur bir nafas oldi abdulloh juda yaxshi yigit kurash yoshlari orasida yaxshi bir xususiyati bor shu bilan birga bu uyga tushganimdan beri hech yotog'imga kirmadi holimni so'ramadi biron ehtiyojim bor yo yo'qligini surishtirmadi dedi amir esankirab qoldi o'g'li ishni bu darajaga bor bordirajagini hech kutmagan edi darhol uni topib bir chekkaga olib o'tdi va hayotning haqiqatlarini tushuntirishga tushdi abdulloh otasining so'zlarini chiroyli eshitdi eshitdiyu ammo bu so'zlar bir qulog'idan kirib ikkinchi qulog'idan chiqib ketaverdi bundan keyin ham hayotida zarracha o'zgarish bo'lmasligi aniq edi abdulloh ertangi hayoti uchun sarmoya hozirlash lozimligiga ishonar namoz ro'za zikr va qur'on o'qish kabi oxirat hayotining sarmoyasi bo'lgan ibodatlarga vaqtini sarflar edi bir vaqtlar rahmatli usmon ibn mazun qaysarlik bilan yuritgan hayot tarzini endi abdulloh davom ettirishga harakat qilardi oradan kunlar kechdi Amr ibn os kelinidan takror hol so'radi javob o'shao'sha bo'ldi demak abdulloh otasining nasihatini eshitgan xolos quloq solmagan maslahat yaxshi ammo o'zimning ishimni o'zim yaxshi bilaman degan edi buning boshqacha ma'nosi yo'q endi masalani yuqoriroq saviyada hal etmasa bo'lmaydi xo'p sabr qilib tur qizim dedida de, rasulullohni axtarib masjid sari ketdi ey abdulloh men seni tonggacha ibodatlar qilib chiqishingni kunduzlari ro'za tutishingni eshitdim shu rostmi ha, ha ey allohning payg'ambari men shunaqa qilaman bunday qilma kechalari ibodat uchun tur dam olish uchun uxla ham ba'zi kunlari ro'za tut ba'zisida tutma chunki seni Rasullarning oxirgisi sallallohu alayhi vasallam bularni aytib aytib so'ngra ro'zani qanday tutasan deb so'radilar har kuni qur'onni qanday va qancha o'qiysan? har kecha o'qib tugataman Xalda, martda, bu holda har oyning uch kunida ro'za tut oyda bir marta qur'onni hatm qil bu bilan rasululloh janobimiz o'zlari orzu qilgan o'rtacha musulmon hayotining me'yorlarini o'rgatdilar bir musulmonning eng maqbul hayot nizomida quron va ro'zaning o'rnini bildirgan bo'ldilar abdullohga yoshlikda ham keksalikda ham og'ir botmasdan qilsa bo'ladigan ibodat tarzi va yo'l yo'riqlarini tavsiya etdilar bundan ilgariroq ibodatlarning allohga eng sevimlisi oz bo'lsada davomli bo'lganidir deganlarini hamma eshitgan aslida abdulloh bilan bu xil ibodat orasida o'tib bo'lmas cho'qqi bor edi lekin u olgan tavsiyasi zararlimi yo foydalimi bir soniya o'ylab o'tirmadi ey Allohning rasuli men bundan ham ko'prog'ini ado etishga kuchim yetadi dedi unda haftada 3 kun ro'za tut men bundan ham ko'proq qila olaman unday bo'lsa 2 kun og'zing ochiq bo'lsin bir kun ro'za tut men yana ham ko'proq qila olaman unda ro'zalarning eng fazilatlisini tut bu ro'za payg'ambar Davud alayhissalom ro'zasidir bunda bir kun ro'za tutasan bir kun og'zing ochiq bo'ladi. Roza masalasi shu tariqa hal bo'ldi. Endi navbat Qur'onni xatim qilish masalasiga ge keldi. haftada bir marta qur'onni xatim qil dedilar abdullohning bulardan oshirib qilgan iltimoslari foyda bermadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir haftadan ilgari qilingan xatinda yaxshilik yo'qligini bildirish bilan masalani uzil kesil yopdilar abdulloh uyiga qaytdi endi oila hayotiga ozmi ko'pmi rang kiradigan o'zi ham ichida yashayotgan hayot bilan bog'lanadigan bo'ldi ammo lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ey abdulloh bundan ham ko'p ibodat qilishga g'ayrat ko'rsat deyish o'rniga oyda uch kun ro'za tutishni tavsiya etishlari ajablanarli ha abdulloh payg'ambar huzurlaridan chiqarkan haliyam men bulardan ko'pini qila olaman degan fikrda qolganmidi oradan yillar o'tajak anchagina qarib qolgan abdulloh yoshlikdagi g'ayrat bilan ustiga yuklab olgan og'ir vazifa ostida ezlar ekan, koshki rasulullohning ilk tavsiyalariga rioya qilganimda edi deyishga majbur qolajak bir fosiq keltirgan xabar bani mustaaliq qabilasi chin yurakdan islom dinini qabul qilgan edi payg'ambar janobimiz sollallohu alayhi vasallamning pok ayollaridan biri juvayriya shu qabiladan qabila raisi horis ibn diror rasulullohga qaynota bo'lish baxtiga erishgan edi odatda rasuli akrom sollallohu alayhi vasallam zakot to'plash uchun qabilalarga odam yuborar edilar lekin bu yil zakot to'plovchi odam ha deganda kelavermadi xoriz qabila ahliga bu kechikish yaxshilikka olib bormasligini tushuntirdi zakotlarini o'zlari to'plashga va o'zlari olib borib berishga qaror qilishdi harakat boshlandi bu yoqda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam valid ibn uqbani zakotchi qilib tayinladilar Bani mustaaliq qabilasiga borishni buyurdilar valid eng ashaddiy mushriklardan uqba ibn abu moitni o'g'li edi darhol hozirlik ko'rib yo'lga chiqdi qabilaga yaqinlashib qolganida qarshisidan bir to'p odamlar kelayotganini ko'rdi ichiga qo'rquv oraladi bu odamlar uni osongina o'ldirib ketishlari mumkin edi tez orqasiga qaytdi va to'g'ri rasululloh yonlariga ge keldi zakotlarini berishmadi buning ustiga jonimga qasd qilishdi o'zimni zo'rg'a qutqardim dedi bu xabar yaxshi emasdi mo'minlar ayniqsa juvoyriya onamiz bu xabardan g'amga qocishdi qabilasi bunaqa noxush ish qilib tursa u xursand bo'larmidi axir rasul akram sallallohu alayhi va sallam buyurdilar Allohning qilichi deb nom olgan xolid ibn valid kichik bir guruh bilan darhol yo'lga chiqdi boradi bani mustaliq qabilasiga kerakli darsni beradi payg'ambarning elchisiga ko'rsatgan chirkin ishlarining hisobini so'raydi qabilaga yaqinlashganlarida azon ovozini eshitib xolid hayron bo'lib qoldi agar bular zakotni to'lashdan bosh tortishgan bo'lsa nimaga azon chaqirishyapti nimaga namoz o'qishyapti bu ishda işte bir ishkal bordek tuyuldi shohimasdanshunga qaraburni diliga tugib qo'ydiyurishda davom etib qabili xalqiga o'zni tanitdi valid olib borgan xabar yolg'on ekanini bilish uchun ko'p vaqt ketmadi hatto hech kim validni ko'rmagani u bilan gaplashmagani ma'lum bo'ldi bu yoqda juvayriyaning otasi xoriz xolid ibn Validning qabilaga kelayotganidan xabarsiz madinaga kelgan edi harakatga hozirlik ko'rayotgan ikkinchi bir askariy guruhga duch keldi qaysi tomonga otlandilaring G'azotlaring muborak bo'lsin dedi ey xoriz bizning safarimiz seni qabilang tomonlarga deb javob qilishdi nima sababdan bilsak bo'lar bo'larkanmi Ey, sabab ko'p qay birini aytay zakot yig'uvchini o'ldirishga urinishdan ham kattaroq sabab bo'ladimi shunda xoriz baribir hech narsani tushunmadim dedi va to'g'ri Rasul akramning huzurlariga bordi masalani tushuntirgandek bo'ldi ammo ko'p so'zga hojat qolmadi chunki rasuli mukarram janobimiz ulug' mavlodan vahiy ola boshlagan edilar besh daqiqalar keyin o'qilgan oyatlar mo'minlarning ko'zlarida xorisga nisbatan yanada samimiy yanada qizg'in boqishlarning porlashiga sabab bo'ldi janobimiz vahiy kotiblariga ushbu oyatlarni yozdirdilar ey mo'minlar agar sizlarga bir fosiq kimsa biron xabar keltirsa sizlar haqiqiy ahvolni bilmagan holingizda biron qavmga musibat yetkazib qo'yib qilgan ishlaringizga afsus nadomat chekib qolmasliklaringiz uchun u fosiq kimsa olib kelgan xabarni aniqlab tekshirib ko'ringlar hujurat surasi 6 oyat nihoyat masala kundek ravshan bo'ldi valid ochiqchasiga fosiqlik qilgan edi uzoqdan odamlarni ko'rganda tushgan vasvasaga yana yolg'on xabarni tirkadi musulmonlarni bir biriga qarshi gijgijlab qo'yay dedi agar vahiy yo'li bilan vaziyat oydinlashmaganida bir fojiyaga yuz kelishi ehtimolli edi bu orada xolid ibn valid ham qaytib keldi qabilada faqat islom dini ahkomi hukmron ekanini bunga ters holat yo'qligini tushuntirdi endi payg'ambar janobimiz abbod ibn bashirni zakot yig'uvchi qilib jo'natdilar odamlarni mollarining eng yaxshilaridan olishdan saqlanishini ayniqsa qattiq tayinladilar tayinladilarab u yerda bir muddat qoladigan ularga qur'on o'rgatib qaytishda zakot mollarini ham ola keladigan bo'ldi oysha onamiz roziyallohu anhoning mehmoni ikki jahonning azizi janobimiz bir kuni oyishaning hujrasiga kirdilar yonida bir xotin o'tirardi nabiyi muhtaram sollallohu alayhi vasallam kirganlarini ko'rgan xotin turishga chog'landi bu xotin kim deb so'radilar ey ollohning payg'ambari bu xotin havla binti tuayt bo'ladi madinalik xotinlar ichida bu xotinchalik ibodatga berilgani yo'q kechalari uyqu nimaligini bilmaydi janobi payg'ambarimiz oyishaning so'zini kestilar. yetar kuchlaring yetadiganini qilishga e'tibor beringlar qasam ichaman sizlar ibodatdan charchashlaring mumkin ammo alloh uning mukofotini berishdan charchamaydi alloh dargohida amallarning eng qadrlisi va sevimlisi oz bo'lsa-da davomli bo'lganidir deb marhamat qildilar havli u yerdan xayrlashib chiqdi bu dinni eng yaxshi biladigan hayotiga eng yaxshi tadbiq etadigan buyuk payg'ambardan olishi mumkin bo'lgan eng go'zal darsni olgandek bo'ldi oysha onamiz rasulullohni eng yaqindan biladigan xotinlari edi janobimiz ortiqcha ibodatga berilishni xushlamasliklarini o'rtacha bir odam qiynalmay davom eta oladigan darajada ibodat hayotini yashaganlarini bilar edim bu borada hech kim hazrati oyishachalik bilimga ega emasdi shunday ekan nega unda haligi xotinning bu xususiyatini bila turib o'ziga tushuntirmadi buning javobi rasululloh janobimiz shaxsan guvoh bo'lgan bir necha voqeadan chiqishi mumkin bir paytlar ayni dardning mubtalosi bo'lgan usmon ibn mazun necha martalab rasulullohdan tanbeh eshitgan dunyoda yashayotganini ham unutar darajada ibodatga berilib ketgan abdulloh ibn amir ko'p ibodat qilish iznini undirish uchun qancha talashib tortishdi yana bir paytlar uylariga kelib rasuli akramning ibodat tarzlarini o'rgangan uch kishi janobimizning ibodatlarini kam bilib o'zlariga og'ir ibodat usulini tadbiq etajaklarini aytishgani ham xotirada shuning uchun agar oyisha onamiz bu xotinga o'zi tanbeh bersa bir quloqdan kirib ikkinchi qulog'idan chiqib ketishi mumkin edi bu holatni misollari bilan juda yaxshi bilgani bois ham o'zi bir narsa demagan fursat topib payg'ambar janobimizning muborak og'izlaridan unga bu haqiqatni yetkazish imkonini hozirlagan edi yuksak zakosi ila muhammad sollallohu alayhi vasallam ummatiga haqiqatda mo'minlarning onasi ekanini isbotlagan qadrli onamizdan janobimizning bu qiymatli qoidani so'ylashlariga sababchi bo'lgan bu ayoldan alloh rozi bo'lsin ummu rumon hijratning 9 yili Hazrat abu bakr roziyallohu ni chuqur qayg'uvga botirdi necha yillar bir yostiqqa bosh qo'yib yashagan xotini ummu Rumon haqning rahmatiga Ummu Rumon Hazrat oyishaning onasi edi rasulullohga payg'ambarlik kelgan ilk yo'q, iymon keltirish baxtiga erishgan qiymatli ayollardan biri islomga va musulmonlarga qarshi yuritilgan chirkin harakatlarning achchig'ini yelkalarida tashigan hazrati abu bakrga uyida dastak va suyanchiq bo'lish vazifasi umu rumonga tushgan edi payg'ambarlar imomi eng yaxshi ko'rgan qadrlagan xotinlarining onasi bo'lish shunchaki bir holat emasdi buning ortida metinday mustahkam iymon va payg'ambar janobimizga nisbatan cheksiz sevgi uning ruhini chulg'ab olgan edi orada kuyovlik qaynonalik kabi muhim bir bog' bor edi shuning uchun umu ro'mol to o'lgunicha payg'ambar bilan nikohlanishi taqiqlangan xotinlardan biri edi shu sabab janobimiz bor joylarga bemalol kirib chiqaverar suhbatlashish imkonini ham topar edi rasuli akram sallalohu alayhi vasallam qiymatli qaynonalarining vafoti munosabati bilan to baqe qabristonigacha bordilar qabriga qo'yilmasidan oldin ichiga tushdilar va bir muddat duo qilib turdilar urmon uchun qabr eng kamida huzur va sukun uyi edi janobimiz bu harakatlari bilan unga bo'lgan sevgi va bog'liqliklarini ko'rsatdilar dunyoda undan ko'rgan xizmat va yaxshiliklar mukofotini shu tariqa boshlab bergan bo'ldilar janobi mablo karim zot suyukli payg'ambariga yillar davomida eng xolis niyatlar bilan xizmat qilgan bu oilaning ummu ro'monini albatta mamnun etajak loyiq bo'lganidan ham ortiq ikromlar ko'rsatajak bir zamonlar payg'ambarlar sarvari sollallohu alayhi vasallam ayni shunday e'tiborni hazrati ali roziyallohu anhuning onasi fotimai asadiyaga ham ko'rsatgan ota onadan yosh ajralganlarida yetimlik azobini chektirmaslik uchun jonini fido etgudek xizmat qilgan bu ayolga oxirat azobini ko'rsatmasligini so'rab allohga duolar qilgan edilar poysha onasiz qolgan bo'lsa hazrati abu bakr xotinsiz tul qoldi endi umurmonning o'rnini jafar ibn abu tolibning tul qolgan xotini asmo binti umays to'ldirajak yo rasulli muhabbat yo rasulisalim habib